Ag'da ekan, man cho'ntaga qo'yapti. Yo, ag'da ham bo'lsa kerakda. Cho'ntakka sig'may, cho'shaklar to'kilib ketibdi. Aytchi, Mirzo boy siz ekansiz u. Ha, shu mana shu. Shu ana shu. Shu mana shu. Shu bitta qilib qo'ygansan mana shuni. Cho'shaklashni tashlab qo'yibsiz, o'shanda aytamanda. Ha, amaki, nima qilay, chaqirib yuboraymi, dastlabki olib kelib bersinmi? Dastlabki olib kelib bersinmi? Hozir telefon orqali bitta yerga olib qolyapti hozir. Telefon o'zi tashlab ketyapti. Uyga o'tirgan yetadi hammamizga 2-8 sho'rvadan. Mana amakim hayitlik beryapti mana. Uyda odamim bor a. 302 ming bo'pti. Ha, yetadi. 302 ming ekan. Qancha ham to'rtlarimizga 75 dan beraverasiz, Karimga bermay qo'yavering. 372 ming ekan. 2 ming qolarkanmi? Yo, o'ziga o'zi nimada turadi? Ha, hozir. Sanashga turadi. Amakim Mehmon bor ekan, uniki bizga qizlar ketdi hozir. Yaxshi. Allohu akbar. Dada, men qaytaman bo'lmasa. Bo'pti. Shunda man.